Meksika bizdan juda uzoqda, ammo futbolimizning yorqin xotiralari o'sha mamlakat yashil maydonlarida qolib ketgandek go'yo. Gapiraman loyihasi yana efirda. Bugungi mehmonimiz Meksikadagi jahon chempionati qahramonlaridan biri Timur Hakimov. Has scored a massive goal in Group D here for Uzbekistan. They're level at 1-1 before half-time. Long here now for Hakimov, who's onside here to seal the game. Timur Hakimov for Uzbekistan. And again, Hakimov. Also be Kojaev for Makhstaliev. For Timur Hakimov, deflection. Muratov went for goal. Hakimov! Samvel Babayan faoliyatimga nuqta qo'ygan deb ko'p aytgansiz. Undan haligacha xafamisiz? Shunaqa deganman, endi men u payt yosh qolganman-da. I noto'g'ri hayotga qaraganman. Hayotga qarashim boshqacha bo'lgan. Hozir men o'ylasam, o'ylayman. Bunaqa narsalarni men u nuqta deb qo'ymagan deb aytardim. Men undan xafa emasman. U meni to'g'ri yo'lga solmoqchi bo'lgan. Men prosta o'sha payt hech kimni eshitmasdim. U menga yordam beraman deb qilgandek hammasini men uni noto'g'ri taraflama uchunman tushunardim. U ko'pchiliklarni endi anaqa qilgan. Nima desa bo'ladi? Xarakteri og'ir odamda. U qat futbolda butun umrini futbolga bag'ishlaganda. I misol uchun Odil akalarni ham ko'p futbolistni o'sha chiqarganda Samvel aka. Men ham endi bir xil kimdirlar gapirgan o'sha paytimda-da bunaqa kontrakt qo'yma, bu qilma deb. Men keyin ularni noto'g'ri tushunardim. Nasamdel Samvel aka menga yordam beraman deb, hammasini yaxshi qilaman deb qilmoqchi edilar. Men lekin xafa emasman. Mana aka menga emas, Abbosga qiziqqan. Abbosga qiziqish bo'lgan, menga boshqa davlatlardan ko'plar qiziqqan. Zenit, Rubin. Yana qanaqadir yozishgan, Arsenal, yana nimadirlarni yozishgan. Endi Samvel aka biladi o'zlari, menga aytganlar. Toshda san hozir paxtakorga kerasan, mana shu yerda o'ynaysan deganlar. Bo'ldi, qolganman. Rubinga borganman, Rubindan o'zim qaytib kelganman, prosta уже aytganman ko'p marta. Zerikib qolganman u yerda. Paxtakor bilan 2 hafta zbor bo'lgan, keyin yana Rubin bilan 2 hafta zbor bo'lish kerak bo'lgan, уже uyga ketishni xohlagandim. Samvelga telefon qilib, bilet olib bering, men qaytaman deganman, bo'ldi, qaytganman. Ikkinchi savol, yoshingizni kichkina aytirgan deganlarga qanday javob berasiz? Balki xalqimiz va vijdonimiz oldida hamma haqiqatlarni aytish payti kelgandir. Men endi menga gapirishmasdim. Kam odam hamma biladi, men yoshligimdan endi paxtakorga borganman-da, yosh kichkina bolaligimdan. Menga unaqa gaplar gapirmasdi lekin. Sen yoshing katta deb, yoshingni anaqa qilgansan, urgansan, katta qilgansan, kichkina qilgansan menga deb aytishmasdi lekin. Lekin bolalarni bilardim. To'shto kim qilgan bo'lsa ham, ular normalni qaraydi, chunki biz faqat bizda emas, butun SSRda bu bilan problemada. Odamlar o'zi-o'ziga qilganda, buni men shunaqa deb bilaman. Agar hammasi halol bo'lganda, hech kim bir marta ham bir kunga ham yoshini o'zgartirmasdi. Kimdir bir marta shunaqa qilgan o'xshagan, ketdi mana. Butun dunyo bu kasallik deb bilaman-da, lekin bu yaxshi emas, futbolga zarar yetkazadi. Buni qancha shunaqa desa ham, futbolda endi katta futbolda yosh o'ynamaydi-yu futbol. Katta futbolga misol uchun bittasi kimdir uni yosh katta bo'ladi. Kimdir 5 yosh kichkina bo'ladi. O'shalar bilan futbol o'ynaysiz. U kichkina futbolda ahamiyat beradi yosh kichkinalar aytganlar. A katta futbolda o'zi farqi yo'q, baribir katta kishilar bilan o'ynaysiz yoshlikdan chiqib. Ha? 100% bor. U ketmaydi. 1 yilda, 2 yilda ketmaydi. U 1-2 marta federatsiya nakazat qilgan, u qilgan, bu qilgan, baribir buni tegiga yetish uchun ko'p ishlar solish kerakda. Mana shunaqa deb bilaman. Oilangiz haqida deyarli gapirmagansiz. Ular ham futbolga befarq emasmi? Ular qayer? Karyerangiz bunday davom etgani uchun kimni ayblashadi? Oilam, men aytaman. Men, onam, buvam, akam bilib turamiz.
ular конечно, как misol uchun siz farzandingiz bo'lsa, befarq bo'lmaysiz o'qiyotgan ishlariga. Ular hech kimni ayblashmaydi, ular to'g'ri qaraydi bu narsaga. Endi bu hayotda, bu hamma narsa bo'ladi hayotda. Kimdir bir kun shunaqa bo'ladi, bir kun bunaqa bo'ladi. Har xil narsalar bo'ladi. O'shaning uchun ular hech kimni ayblashmaydi, faqat men hammaga aytaman, ayb o'zimda. Men o'zim shunaqa bo'lganman. Hech kimni ayblash kerak emas. Umringiz qayta yashash imkoni berilganda qaysi xatoingizni to'g'rilagan bo'lar edingiz? Men bu undan oldingi intervyuda ham aytganman, men birinchi bob уже namoz o'qishni boshlardim. Bo'ldi, boshqa hech narsa qilmasdim. Уже hamma namoz o'qishni boshlaganimda, tezroq ibodat qilishni boshlaganimda hamma o'z joyida bo'lib ketardi deb bilaman. Hozir ham alhamdulillah hammasi yaxshi. Men hech narsa afsuslanmayman ham, hech narsani o'ylamayman ham. Prosma savolingizga javob, men shu namoz o'qishni boshlardim. O'zingiz poyezdda o'tib ketgan yo'lovchidek tasavvur qilasizmi? Yo'q, men shunaqa odamman, faqat yaxshilikni ko'raman-da. Men hali ham o'zimga ishonaman, umidim sinmagan o'zimdan. Hali unaqa qarmasman. Xudo xolis hammasi. Nima unaqa deb o'ylashim kerak o'zimni? Bilmayman, hozirgi futbolistlarni qarayman, hozirgi futbolistlarni kuchli deb bilmayman hozir. O'sib chiqayotgan yoshlar. Anchadan beri o'zi jahon chempionatiga ham chiqmadi, Osiyo chempionatiga ham chiqmadi. Hozir o'sib chiqayotgan yoshlar qatta ular hammasi. Nima men ular deb o'zimni o'tib ketgan yo'lovchidek tasavvur qilishim. Unaqa qilmayman men hayotda. Nimalarga ulgurdingiz va nimalardan armon bo'lib qoldi? Endi bilmayman, men o'zimga baho berolmayman. Anaqa nimalarga ulgurdim? Ulgurdim shu bor narsam bor, yo'g'i yo'q deb bilaman. Men shunaqa qarayman hayotga. Nimalarda armon bo'ldim? Endi uni o'ylasangiz, ko'p narsa o'zi boshqacha bo'lish kerak edi hayotimda. Ularni o'ylasang, his qilib ketishim kerak. O'shaning uchun men ularni o'ylamayman. Armon bo'ldim, endi hamma biladi-yu, meni qanaqa vasprinimat qilishganini, futbolda qanaqa deb qarashardi menga. Shulardan armon bo'ldim deb aytsam bo'ladi, lekin hali hammasi oldinda, xudo xolisa shunga ishonamanmi? Shulardan de faqat shu karyeramdan deb bo'laman de, o'sha karyeram noto'g'ri yo'lga anaqa bo'lib ketdi. Tak afslanmayman, aytdim sizga. Faoliyatingiz davomidagi eng yorqin xotira yashil maydondagi qaysi epizod hali ham tushlaringizga kiradi? Tushlarimga kirmaydi, lekin men yoqtirgan anaqam epizodim shu mana shu Toshkentda Osiyo chempionat bo'layotganda, Suriya bilan o'yin bo'layotganda Bruto jahon chempionatiga finalga chiqirishdi. O'shanda oxirida 87-minutda gol urdim. O'zbekiston Suriya gol urdim. Roshan Qaydarov podachi qildi, kallada urdim o'shanda. Shu men hali ham anaqamda-da ismimda, chunki hamma xursand bo'lgan. Birinchi marta yosh edik-da, 16 yoshda. Paxtakor stadion to'lgan o'shanda, bir 30 mingmi, 25 ming ta odam tushgan. Shu gol urgandan keyin yon atroflarimga qaradim, o'zimga ham ishonmasdim. Butun stadion baqirib yorgan, skameyka yugurib ketgan, mashinalarni endi передавать qilib bo'lmaydi. Shu yorqin xotiram futbolda. Bugungi Timur Hakimov 10 yil avvalgi Timur Hakimov ko'chada uchratib qolsa, unga nimalar degan bo'lar edi? Menga ko'p gapirishgan, men ham hozir gapiraman. Men aytardim, o'zingni yig'ishtirib ol, ibodatingni qil, to'g'ri yo'ldan yur. Lekin baribir o'sha Timur Hakimovga aytilgan, men aytamanmi, boshqasi aytadimi, eshitmasdi-da, chunki hamma odam o'zining aybidan keyin kelib chiqib opit oladi, o'zining aybini to'g'rilashga harakat qiladi. Aytardim, lekin aytaman, 10 yilga oldin Timur Hakimov bu gaplarni eshitmasdi baribir, chunki menga ko'p gapirishardi, nima qilish kerakligini. Men eshitmasdim buni. Yo, endi ko'cha bo'lmaganman. Meni o'rtoqlarim, akalarim, hammasi ko'cha emas, lekin prosta ko'chada yuradi. Endi men shikallaga aralashib, bu qilmayman. Prosta shunaqa odamlar bilan ko'rishgani uchun gapirishardi. I men shunaqa 10 yil oldin menga Mirjalolovga Qosimov yo'lni ko'rib qolib, o'zlari ham biladilar, ko'p marta gapirganlar. O'sha gaplarini gaplariga quloq solardim, lekin.
Haligacha ham gapiradilar, yo press konferensiyalarda meni gapirib o'tib ketadilar. Yaxshi narsalar gapirgan ukam degan, sen O'zbekiston futboli kelajagisan, o'zingni yig'ishtirib ol, bu hammasi o'tib ketadi tezda. Qara, yig'ib ol o'zingni. Men bo'ldi jalol aka deganman. Lekin baribir o'zini bilib qilgan. Faoliyatingizni qayta boshlashga bir necha bor urindingiz, ammo avvalgi darajaga chiqa olmayapsiz. Yana o'sha Timur hakimi bo'lishingizga nima to'sqinlik qilmoqda? To'sqinlik bilmayman. Men faoliyatimni har yil boshqatdan boshlash ko'rinaman. Xudo xolisi ishonaman, bir kun portlaydi. Shunga umidim bor. Bir marta travma oldim, operatsiya bo'ldim. Olimpiyaga zborni chaqirgandan keyin travma oldim. Tizzam yirtilib, anaqa siyaskam yirtilib ketdi. O'sha paytda yonimda yaxshi odamlar bor edi. Hamshiraki Oqtepani xo'jayinlari menga katta yordam berganlar. Nafaqat futbolda, hayotda ham bularni aniq deb bilaman. Mani ustozim deb bilaman, deb ko'p maslahatlashaman ular bilan. U odam nima desam bo'ladi, u odam ham ishonadi meni qachondir baribir o'sha darajaga chiqishimga. Xudo xolisi shu menga hamma endi ko'p yozadi odamlar, balishiklar qayting futbolga, siz o'yinlaringiz sog'indi. O'shalarni xudo xolisi men umidini aniq qilaman. Torlarni yo'q qanaqa yoqtirishmasdi emas, ko'proq 93-larga e'tibor bo'lgan deb Paxtakorda biz dublga o'tganimizdan keyin ularni ko'proq tortardi asnovaga. Bizda ham tortardi. Abbosni chaqirardi, meni, Muhsinni chaqirardi asnov bilan trenovka qilishga. Asnovda yurardik pastayan. O'sha qolganlar baribir endi 25ta, 23ta bola bo'lgan jahon chempionatiga hamma tarqalib ketgan, har xil komandalarga kimdir o'ynab keta olmagan. Omad kelmaganda, balkim hamma omadimiz shu Meksikada ketdi. Men bunaqa avlod yetib chiqishiga ishonmayman, lekin xudo xolisi chiqsa, qiyin, bizani komandamiz zo'r edi, kollektivimiz zo'r edi. Gap даже o'yinda emas, Polan tashqarisida biz drujniy edik hammamiz. Bizda divizion bo'lardi, Один за всех, все за одного. Hamma bitta unaqa komanda ko'rmaganman, hamma bitta komanda rus bola, o'zbek bola bitta komandaga bitta xonaga o'tirib, hamma 23ta bola kimdir misol uchun o'zbekchani umuman bilmaydi, baribir hamma birga o'tirib, gaplashib, prikollashib o'tirardik. Biz kak oila edik o'sha payt, hammamiz birga, hammamiz bir-birimizni oiladan ko'p ko'rardik. Yashardik birga. Hozirgi avlod endi hozirgi detski trenerlar unaqa emas. U payt akademiyaga ko'proq e'tibor bo'lardi. Sanvalaka Paxtakorda bo'lgan payt hamma yaxshi trenerlarni akademiyaga qo'yganlar, chunki u har o'yin pachti kelardi, o'tib kuni shahar chempionati bo'lardi. O'zi borib kuzatardi, yaxshi bolalarni o'zani qilardi. O'zi olib ketardi. Kerak bo'lsa poddershka qilardi, kontraktli predlagat qilardi. A hozir unaqa professionalni yo deb o'ylayman nimagadir. Chunki hamma narsa katta futbolda endi yosh detski futbolda nima bo'layotgan bo'lsa, katta futbolda anaqa deb bu atletda. Agar qachon bizda detski futbolda porядок bo'lsa, hammasi o'zining joyiga, infrastruktura hammasi o'zgarsa, o'shanda bizning katta futbolimiz ham ancha o'sadi.
chunki detski futbol bo'lmasa katta futbol bo'lmaydi. Bizda hamma komandaga akademiya qilish kerak, hammaga именно professionalni trenerlarni qo'yish kerak. O'zini ishini professional darajada qiladigan mutaxassislik kerak bizga. Qaraydigan bizani yoshlikda paxtakorda misol uchun qolgan akademiyalarga qarab bizni boshqacha anaqa qilardik. Taylanardi deb bizani. Hozirgi bilmayman, hozir yosh akademiyadagi bolalar bilan gaplashmaganman ham, no rezultat bor-u, rezultat hech kim qilolmayapti. Jahon chempionatiga, Osiyo chempionatiga chiqolmayapti bizani yoshlar. U degani значит nimadir qattidir, noto'g'ri ishlar qilyapti, bo'yapti nimadir. Biz o'sha tarkib bilan bolalar bilan ancha bo'ldi yig'ilmaganimizga, no lekin yig'ilishib turamiz. Endi hamma har xil viloyatlarda yozishamiz, lekin ertaga futbolimiz bor 8 da. Hamma keladi, 94larda o'ynaganlar. Ertaga futbolimiz bor, bor futbol o'ynaymiz hammamiz. Zalolatdan nima? Zalolatdan chiqib keta olishingiz nima sabab bo'ldi? Undan zalolatdan chiqib ketish. Unda hayot anaqa sabab bo'ldi-da. O'zi hayotim o'zgarishni boshlagan, o'zim bilib noto'g'ri yo'lda yurganim, odamlarni dilini og'ritib, yaxshi ishlar qilmay yurganim, o'zi charchab qoldim, ke travmadan keyin o'sha qanaqadir o'zimni hech kimga kerak emas deb his qildim-da. Yaxshi ham shu oldinda yaxshi insonlar bor. Har doim bo'lgan o'sha odamlar menga yordam berishgan, men o'zimga kelib olishimga. Hali xudo xolisi, ya'ni bundan ham zo'r bo'laman. No o'sha paytda sal qiyinroq bo'lganda. Nima desam bo'ladi? Endi uni eslagim ham kelmaydi. Hayotim vaqti chuqurga tushib ketgandek bo'ldi. Depressiyada yurasiz. Shunaqa bo'lgan. Depressiyadan shu ibodat qilib, yaxshi yo'lga qaytib, futbol ham o'ynamaganman-da. Travmadan keyin Neftchiga borganman. Abramov Karlenich shotda bo'lganlar. Neftchida yarim yil bo'lganman. Keyin yarim yildan keyin Karlenich Neftchidan ketdi. Men futbol o'ynamadim 1 yil. Bir yil futbol o'ynamadim, ko'chada yurdim. O'sha bir yil ashi anaqa bo'ldi-da. Samo pomomo proxoy god bo'lgan hayotimda. Keyin sekin o'zi men Gruziya anaqaga qildim, otilmaydi. Sezon tugadi. Dekabr boshlandi. Nimonaka Hasanovga telefon qildim. Nimonaka dedim, meni komandangizga oling dedim. Keldim. Bo'ldi, ketdi sborga. Shu sbordan keyin sborga bordim, kontrakt qo'ydim. O'shandan keyin uje hamma ishlarim joy-joyiga tushgan. Futbol hayotimda futbol bo'lmasa qanaqadir zerikib qolib, boshqa ishlarga aralashsangiz, endi menga emas deb o'yladim-da. Shu tinchgina futbolimga qaytdim. Yonimda o'sha payt Qo'qonda o'rtog'im bo'lardi, Qo'qonda Qiroziyev hali ham bor. O'sha bilan gaplashib, bu menga ko'p maslahatlar berardi. U ham men bilan birga o'qigandi internetda. U bilan gaplashib, o'sha Qo'qonda ham o'sha yilda zo'r komanda bo'lgan, zo'r kollektiv bo'lgan. Bolalar ko'p yordam berishgan. O'sha Timur aka Kapadze ham kelib o'ynatishni boshladi mana. Rahmat aytaman har doim ularga aytsa, ko'rsam. Keyin qanaqadir xursand bo'lib ketdim, yo'q bo'ldi o'sha ortda qolgan problemalarni unutib yubordim. To'g'ri, o'zi tashlamoqchi edim futbolni. Keyin yana qaytganimdan keyin o'zi bildim, to'g'ri, meniki deb, baribir bor-ku, emas, bir kun men o'zimga ishonaman. Kimdir menga ishonmasa ham, men o'zimga ishonaman, baribir bir kun nimadir qilib qo'yaman. Futbolni. O'zim nomimni oqlayman baribir. Endi ko'p odamlar meni noto'g'ri yo'lda, u qilgan, bu qilgan deydi-yu, lekin hech qaysi biri meni ko'rmagan, qo'limdan ushlamagan. Bir marta qaysidir gazetadami chiqqan bo'ldi. Ular shunaqa gapiradi, menga nimasi yoqmaydi, chunki ular bilmaydi-yu mana. Hayotda kelib bunday gaplashmagan, salom bermagan, men bilan o'tirmagan bitta stolda. Har xil narsalar gapirgandan keyin bu odamni anaqa chiqadi-da. Yoqmaydi. Ikkinchi bir marta Xayrulla aka Xalik yozib chiqqanda Takumi Minamini qatta Timur Hakimov qatta xos. O'shandan keyin mana sabim buzilgan. Travmadan endi chiqdim, bekamu daroshkada yuguradim, shunaqa statiya chiqdi. Gapirganlar shunaqa. Yangi mavsum mana bizni damda hozir. Xudo xolisi, mana oliy ligaga chiqdik. Komandamiz invardi yig'ladi.
hali planlar yo'q. Hozir trenovkani boshladik. Trenovkani boshladim. O'zimni individualni trenerni Islom oldin Toronto ishlagan Islom trener bor. O'sha individualni trenovka qildiradi. Yangi mavsumlar qancha ko'proq narsaga erishsam, shuncha yaxshi. Unaqa plan yo'q. Samoga lavni komandada yurib o'ynasam bo'ldi, menga hech narsa boshqa kermas. Men futbol o'ynamasam siqilib ketaman, aytdimiz. Futbol o'ynasam xursand bo'lib yuraman, nastroyim yaxshi bo'ladi hamda. Oxirgi so'zga hamma kirib kelayotgan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Hammaga rahmat aytaman, sizlarga rahmat aytaman taklif qilganingiz uchun. Xudo xolisa meni yaxshi ko'radigan muxlislarga nima desam bo'ladi? Ya postarayся оправдать ваши надежды. Hali kechmas. Futbolchining yashil maydondagi umri juda qisqa. Bu yillar mobaynida u dunyo yulduzi yoxud faoliyatini qachon yakunlanganini bilmay qolgan oddiy futbolchiga aylanishi mumkin. Temur Hakimov esa arosatda qolib ketdi. Qahramonimiz o'smirlik chog'ida o'zbek futbolining kelajagi deya e'tirof etilgandi. Hozir esa ko'rimsiz faoliyatini davom ettirmoqda. Shunga qaramay xulosa chiqarishga shoshilmang. Sababi u bizning xotiramizda tilla sochli, ko'zlarida olov chaqnab turgan 16 yoshli o'smirni eslataveradi. Hamma narsani borida qadrlang.